Bugun erta tongdan viloyat hokimi Erkinjon Turdimov rahbarligida Samarqand tumanining 3 hududida dala madaniyati fermer daromadi shiori ostida ko'rgazmali seminar o'tkazildi. Unda qishloq xo'jaligi korxonalari, xususan fermer va dehqon xo'jaliklari, mirishkor dehqonlar va klasterlar vakillari qatnashdi. Dastlab Samarqand tumanida qishloq xo'jaligi sohasida iqtisodiy islohotlarni yanada chuqurlashtirish, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash va eksport hajmlarini yanada oshirish, g'aladan bo'shagan maydonlarga sabzavot, kartoshka, poliz, dukkakli, moyli oziqa va boshqa ekinlarni joylashtirish va ichki bozor mahsulotlarini ko'paytirish aholini oziq-ovqatga bo'lgan talabini hisobga olgan holda mahsulot hajmini ko'paytirish borasida olib boriladigan ishlar haqida ma'lumot berildi. Samarqand tumanida 2024 yil hozirdan bo'shagan maydonlarda 1915 gektar takror ekin ekiladi. Shundan sabzavot 118 gektar, 1110 gektar kartoshka, 550 gektar dukkakli ekinlari va 113 gektar oziq ekinlari ekish rejalashtirilgan. Bugun birinchi navbatda mana hozir ko'rganingizdek ko'rganingiz bodring sabzavot ekilishini jarayonini ko'rishimiz mumkin. Bu navbatda bu fermerlardan yig'ib ko'rsatishimiz vaqt tig'iz, vaqtdan samarali foydalanib, shunday g'allani o'rib olgandan darrov shu do'rlab takrorgan takrorga ekish ishlarini tashkil qilishimiz lozim. Bu yerda birinchi navbatda dala madaniyatidan boshlab takror ekinni qisqa muddatda ekish va tashkil qilish, sug'orishlarni tashkil qilish bo'yicha amaliy seminar bo'lib o'tyapti. Seminar ishtirokchilariga dalalarda yerga yer qo'shish, uning chetlariga oziq-ovqat ekinlarini ekish, yerlardan unumli foydalanish kabi tartiblar asosida dala madaniyatiga rioya etilishi kerakligi tushuntirib o'tildi. Shuningdek, tejovchi texnologiyalarni joriy qilish orqali suv resurslaridan samarali foydalanish, zararkunandalardan himoyalash bo'yicha fikr-mulohazalar bildirildi. Mutaxassislar tomonidan tushunchalar berildi. Samagrad Center korxonasi bizlar asosan mana Rossiyaning Avgust kompaniyalari, Turkiyaning Hektash firmalari, Amerikaning Stoller kompaniyalaridan eng oxirgi preparatlarni olib kelib fermerlarga, klasterlarga xizmat ko'rsatyapmiz. Preparatlarimiz asosan o'sishni boshqaruvchi, hasharotlarga qarshi kurash, fungma, kasallarni oldini olish va o'simliklarni bir vaqtda pishirib, sifatli hosil olish bo'yicha hamma kerakli preparatlarimiz bor. Mana bugungi mana fermerlik qatnashchilariga hammasiga o'sha keltirilgan preparatlar xususida ham hammasini tushuntirib, ma'lumotlarni ham berdik. Ko'p fermerlar bizlarga qiziqish bildirdi. Ko'p fermerlarni shartnomalarini joylarga tuzdik. Seminar yakunida mutaxassislardan iborat viloyat ishchi guruhi tuzgan holda dehqonlarga ko'maklash, olib borilgan ishlar hamda navbatdagi vazifalar bo'yicha har haftada bir marotaba uchrashuvlar o'tkazib borishga va muhokama etishga kelishib olindi.